Aşka inandık, bir ömür boyu dedik. Gülsün yüzümüz ve asla sonu gelmesin istedik. Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah. Biz iyi kötü her günde ant içtik sevgiye. Emelimiz layık olmak ebedi sevgiliye. Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Diyelim diyelim esirgesin Allah. Oğlum bahtlı bol, koşanı bile koşa karasın, gelin bilen inşallah bahtlı bolup güzel günler görüp yaşayın inşallah. Nasip olsa toyları soğuk, gelin hem sağ aman üye getirelim. Gönlünde ne muradın varsa Allah'ım yetirsin. Aramızda onasi yo'q inson qancha, inşallah. Hayotining ma'nosi yo'q inson qancha. Oramizda onasi yo'q inson qancha, hayotining ma'nosi yo'q inson qancha. Davlatimsiz hatto xasta holingizcha, shukur deyman boringizga, shukur ona. Shukur deyman boringizga, shukur ona. Istasangiz qo'lingizga tayoq bo'lay, oyog'ingiz o'rniga men oyoq bo'lay. Yo'lingizni yoritguvchi chiroq bo'lay. Shukur deyman boringizga, shukur. ona. Shukr deyman boringizga, shukr ona. Duo qiling, duoingiz kerak menga. Baxsh etingiz hayot va pok yurak menga. Achinmaydi o'zingizdan bo'lak menga. Shukr deyman boringizga, shukr ona. Shukr deyman boringizga, shukr ona. There's no Chimildiqda olis yurtga uchdi qushim yor yor. Majnun to'ldek ham boshimga qo'ndi qushim yor yor. Majnun to'ldek ham boshimga qo'ndi qushim yor yor. Chimildiqda to'qilgan muhabbatim yor yor. Chimildiqda to'qilgan muhabbatim yor yor. Yig'lamagina oy yuzlik mening baxtim yor yor. Yig'lamagina oy yuzlik mening baxtim yor yor. Chimildiqda bo'storxay Dayava mening baxtli taxtli oğlum. Canım Süleyman vaxt göndərsin, Ömər taxt göndərsin. Kucaklarımız həmişə dolu olsun. Yani baş, varan yerində daş tək oynar. İki tarafa yan gelin mübarək olsun. Ayaklarınızda düşürlü olsun. Həmişə ağzı bir yaşayın. Tıxlamasin yor yor. Ishqdan kuyib Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bugun Canım, aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. surtkuday bo'lib peshonamni silaysiz, o'parsiz asta kulib. Turibman izlaringiz ko'zga surtkuday bo'lib peshonamni silaysiz, o'parsiz asta kulib. Yuzimga termularsiz, ko'ksingiz to'lib to'lib. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelib marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelib marjon marjon ko'zingizga otajon. Elini elimden, gözünü gözümden, Rabbim seni helal etmeden sakınırım, sakınırım. Evimizin bereketi hem gündüzü hem gecesi, Kur'an koksun her köşesi, susmayalım, okuyalım. İkimiz mutlu olalım, hedefimize cennet koyalım. Senin gönlünü benimkiyle, benim gönlümü seninkiyle. Rabbim kördüğüm eylesin, yar bizi birbirimize. Ben senin değil güzelliğine vuruldum, Allah değişine. Bu aşk nasip olmaz herkese, nikahımız kıyıldı göklerde. Dualarda huzur bulalım, fani dünyaya kanmayıp her namaza beraber duralım. Hadi gel, Allah'ın rızası için şu gönlü sev. Hazreti Ali ile Fatma validemiz gibi ben aşkın tefsiri olayım, sen de meali. Hadi gel, Allah'ın rızası için şu gönlü sev. Hazreti Muhammed ile Ayşe validemiz gibi beni nasıl seviyorsun sorusuna kör düğüm gibi de. Senin gönlünü benimkiyle, benim gönlümü seninkiyle. Rabbim kördüğüm eylesin, yar bizi birbirimize. Ben senin değil güzelliğine vuruldum, Allah değişine. Bu aşk nasip olmaz herkese, nikahımız kıyıldı göklerde. Lay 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 lay. şadiyan. Tant edin kaldırıp elleri, kaynadıp dilleri aydın aydalin. Üstün taşında her gün bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öğlenyen senin çıkyan kıyıp gireliyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Hormatly toýa gelen eziz mehmanlar, hormatly vatandaşlar, hoş geldiniz, safalar getirdiniz toýumyza. Inha toýumyzyň sebäpkärleri obadanca bagtly ýaşlarymyzyň şu ajaýyp toý döwremize ýetip gelip oturan. Sizlerden etjek haýyşymyz şu oturan orunlarymyzdan bir turup, bir ýagşy kätde karsaklar bilen, sazandalarymyzyň ýagşy ajaýyp aýdymlary sazlary bilen, halyberse kernay surnaylar sadası aslında ovadanca yaşlarımızı şu acayip toy dövremize teklif edelim. Sizem hormat bilen karşılayalım. Kar marhamat, çalı yiğitler. Yaba! Sağ sağ. Yaşlar baktı olalım. Yere devam edin. Sağ. Toy bugün, bolalın şad bugün. Kaygıyla yad edelim, bolun şadiyan. Dans edin, kaldırıp elleri, hayradıp dilleri, aydım aydalı. Üstün başında her gün, sevdiysen de bahtlı yaşlar. Öğreniyen senen çıkyan gayet, öçmez bu sevgi kalbimde dönen. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz bir ele gel bilece bat kuralı. Berekella. Aydınlar aydın, şadiyan tağlar çalıp yedil versinler. Hani hani hani, mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, levgin oynasın. Üstün başında her gün, sevdiysen de batlı yaşlar. Öğreniyen senen çıkyan gıyık, öçmez sevgi kalbimde dönen. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toymaza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece bat kuralı. Öçmez sevgi kalbimde düren. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toymaza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece bat kuralı. Ay berekella, köp sağ olun. Bagtly bolup owadanjy ýaşlar, mehriban ildeşler, hani ählejämiz bir bilelikde svistoklar, bir el çarpışmalar bilen bagtly ýaşlarymyzy goldasak, Rustamdan haýyş etsek, Gülşirin gelinin aýdek jemalyny bir açsa, Rustam bey kanım arkama dikem. Bravo. Ana bu ýaňlanjak goşugam sizler üçin marhamat. Baxtly bolinglar. Ina bu qo'shig'imiz sevganlar, sevilganlar, ham sevishganlar uchun. Qani marhamat yoshlar, baxtli bo'linglar. Yoshlar baxtli bo'lin. Zakirjon to'ylar muborak bo'lsin. Солнце в небе уплывает, как вода. Ты пойми меня, Джана, я не могу без тебя. Я не могу без тебя, жизнь моя, Джана. Солнце в небе, как сверкает звезда. Ты пойми меня, Джана, я не могу без тебя. Я не могу без тебя, жизнь моя, Джана. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго страдали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Скажу тебе, сердце тает, как всегда. Я тобой живу, знаешь, и чаруешь ты меня. И повторю я снова, я люблю тебя. Скажу тебе, сердце тает, как всегда. Я тобой живу, знаешь, и чаруешь ты меня. И повторю я снова, я люблю тебя. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго страдали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Давайте поддерживаем, друзья. Шоу-хуллушай! Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго, долго, долго летели. Мы с тобой долго, долго, долго мечтали. Мы с тобой долго. Rahmat. Спасибо. Rahmat. Baxtli bo'ling ukalar. Rustam Gulshirin. Bir qarsaqlar chalali mehmonlar. Uzoq yashang. Rahmat, sog' bo'ling, uzoq yashang. Avvalambor assalomu alaykum. Shu ajoyib to'yxonada qatnashib o'tirgan aziz hurmatli mehmonlar, hurmatli ildoshlar, qavm qarindosh, ag'inlar, vatandoshlar hamda ovadanja baxtli yoshlar. Hammalaringiz xush keldingiz, safolar getirdingiz. Yine bugun go'zallashib borayotgan, ana go'zal Istanbulning go'zal ko'rkina ko'rk qo'shib turgan ajoyib eng bir o'ngat ana to'y mekanlarining biri olan Venus to'y mekanında katta to'y tantana. Bu to'yimizning başı ilki bilan ina Qaryag'da akamiz, Gulendam yengamiz, Salixovlar mashg'alasi bilan Atajon akamiz, Lola opamiz, Berdiyevlar mashg'alalari qo'shilishib, qudalashib, ana bir kattadan katta to'ylaring, tantanalaring boshini boshladilar. Bu to'yimizning sebepkarlari ovadanchi yoshlarimiz Rustam, Gulshirin ana bir-birini so'yib, xalab, o'zlarining ko'pdan beri qarashib, arzu edib gelen baxt nikah to'ylarini ana İstanbul'da bir o'nat ajoyib günlerin birinde belli oturuplar. Gelin bu ovadancı yaşlarımıza Xudoyjondan uzaktan uzak ömürler dilep, baxtli durmuş, çınar daraxtiyalı can sağlık, hindileri hayran edecek söygü. Nesip olsa gelecekte hem şulan özlerinden öncek bala çağa perzentlerin hem köp bolmağını arzu edip, hurmatli mehmonlar, ana Qaryag'da ekani bugün biz İstanbul tanıdı. Ne только İstanbul, belki Türkiye tanıdı. Qaryag'da aka, nerede oturupsiz? Ertan işe gidip oturupmuzam. Minibüse mindik, ondan avtobusa mindik. Endi Türkler öz aralarında gaplaşadilar. Bugün İstanbul'da Qaryag'da dedi, izini aytmaydi. Men ham bilaman bugün to'ya geleceğimi. Ben dedim evet evet bugün İstanbul'da Qaryag'da aka Venus toy mekanında düğün yapıyor dedim. Ha tamam tamam dediler. Arada yine şurada Qaryag'da aka adınız özünüze nesip etsin, nesip olsa bir avgustda ham to'yading aka. Qaryag'da aka bir avgustda ham to'yading, nesip olsa avgustda ham yog'sin. Ha, umringiz uzoq bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin akaginam. Nesip olsa nevara to'ylar bo'lar, chevara to'ylar bo'lar, kevara, avara, so'ng siz begona qo'lga gidasiz. Shularni ko'rmag'am size nesip etsin. Nesip bo'lsa el mudama to'ylarda shunaqa yaxshi kunlar, yaxshi gaplar ko'p bo'lib tursin. Endi bu to'yimizni boshlamazdan oldin davramizdan bir xohish tushdi aka. Shu hammaning ham boshida bor, bu ölünü siylamagan birisini hiç vaqt siylamaz debdilar. Yine şu aramızdan bevaqt gidenler için eğer ilacı bar olsa bir minutkina o'rinlarimizdan turib dimalı, ondan so'ng to'ylarimiza başlab davom ettirib gideveramiz. Xohish sizlardan. Hemmenize katta rahmat, sağ olun. Teşekkürler, Allah razı olsun. Allah Teala hiç vaqt hiçbirimizin xonadanımıza yaman gün salmasın. El mudama shuningdek yaxshi günler, to'ylar, to'yxonalar olsun. To'ylarimizda gelip ana shuningdek ajoyib san'atkorlarimiz el mudama xizmatda olsun. Hurmatli mehmonlar, endi to'ylarimizni boshlab ochib bermaklik uchun so'zni davramizda Qaryag'da akamizning do'stlari, ana bizlarning ustozimiz Olimjon aka Shukurov ajoyib to'y davramizda hurmatli mehmonimiz. Olimjon aka, sizni hurmat bilan to'y davramizda, to'y mikrofonimizga chaqirsak, bir yaxshi-yaxshi ajoyib so'zlarimiz bilan yoshlarimizning bag'it nikoh to'ylarini bir boshlab bersangiz aka. Xush keldingiz, to'ylar muborak bo'lsin aka. Ey rahmat. Avvali bilan assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum qarindoshlar, do'stlar. Selamun alaykum sayın misafirlerimiz. Hammalaringiz xush keldiniz. Gelinleriniz için hemmenize katta rahmat. Bugün Babuşyan'ın aylanı tek, dünyanın en güzel ülkesi bu Türkiye. Türkiye'nin hem en güzel şehri İstanbul. İstanbul'da hem en güzel düğün salonu. Venus düğün salonu şatlığa dolduran sebep Rüstem giyev oldu, Gülşirin gelin oldu. Bir karsek çalmadınızlar şu yaşlar için. Ey, rahmat. Rüstem Bey, mehmonlar qo'l dedimi yo'qmi, işim yok, Allah qo'llasın ilahi. Allah özü qorasın, özü qo'llasın, malı mülkünüzü versin, oğul kızınızı versin, avreyinizi versin, sağlığınızı versin. Hiç kaçan könelmeyecek söygünüzü versin Allah'ım. Toylarınız mübarek olsun. Toy başlandı. İşteler açık olsun aziz mehmonlar. Rüstem gelin, oturunlar. Endi gelin vereyim, bugün gelin buldum Gülşirin. Öne gençil ettim. Allah şundan kurulu basların yaraşan, bütün ömrünüz yaraşan olsun birbirinize Allah'ım. Baxtlı olun, oturun yaşlaslar, oturuvereyim. Toylar mübarek olsun, afiyet olsun. Bu Toydaki, masadaki nazlı nimetler, sayın misafirlerimiz, gelen dostlar sizler için yiyip içip, yaxşı arzu edip, yaxşı niyet edip oturdular. Karyada eke toylar mübarek olsun. Atacan ekenin maşkalasına gelin kutlu olsun. Karyada ekeme, Türkmenistan'daki Gülendam yengeme giyo kutlu olsun. Mübarek olsun. Yaxşı maşkala, tanime hürmet edemiz, dostumuz, ağaynimiz. Oğul kızları hemmesi yerinde, terbiyesi. Allah'ım göz değmesin. Karyadaki bulardan bolan beçelerim şonday olsun. Oğul kızlarınız tek, hürmeti, izzeti yerinde olsun, avrayı yerinde olsun ilahi. Nasrene kandı. Babuş yaxşı aytdı. Avgustda bir toy edin, kar yağsın dedi. Abri 50 yıldan beri götürüp yürüpsüz de kar yağdı diye. Adınızı kompeşine qarayın. Mübarek olsun. Baxtlı olsun ilahi. Yine bir bar toylar mübarek olsun. Gel oturan Nevruz bayramlarınız kutlu olsun. Bütün dünya Müslümanlarına mübarek olsun. Afiyet olsun. Ye içip yaxşı daman oturunlar. Babuşam, ülkem, dostum, ağayım, hem kesbim. İlahi ayda 300 ta toyda olsak hem birbirimize kemimiz kösümüz yok. Yaxşı veremiz, hürmet edemiz. Karyada eke şondak dedi de ilalaşasılar mı dedi. Onlar ilalaşmıyor, kargoçiler. Rahmat akagina ustoz. Ana yaxshi sara gaplar aytdingiz. Aydanimiz gelsin, uzaq yashang. Elmudam shunikdek yaxshi kunlarda, katta-katta to'ylarda shunikdek bosh bo'lib, to'ylar boshlab, to'ylar ochirmoq sizga nasib etsin akam. Mehmonlar, qo'm qarindoshlar, ana sayın misafirlar, yine bir safar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ana stollarda qo'yilgan nazlı nimetlerden alıp içip oturun. İştahınız açık olsun. Yine bir gün bu acayip güzel toy davramızı, yaşlarımızın bağıt hem nikah toylarını özünün şirinden şeker, belentten belent avazları bilen bezep duran sazanda sanatkarlarımız, diğer bir Levap'tamız ya Türkmenistan'damız, yine gelip Türkiye'de İstanbul'dayım özünün yakasını tanıdan sanatkar yiğitlerimizin biri yine Baba Araş nesip olsa sizlerin hizmetinizde dinleyin, lezzet alın, dinç alın. Devramızda yaxşı acayip aydınlar, sazlar olan da devre düşün, dans edin. Yine bugün Allah Teala'nın berenden hem yetirenden 18. Mart 2022 yıl. Koy bugün sizin üçinem, bizim üçinem hiç kaçan yattan çıkmayacak günlerin bir bolup kalsın. Görüşünüz yali, ne güzel ne acap İstanbul'un kovası. Şeyle bir şeyle bir coşasın geliyor. Yanlanan da aydım sazın ovazı. Yine suyup yine yaşasın geliyor. Sözlerimiz sığar acap desana. Baba bakşımız toyda aydım aydanna. Aydım sazın sesi kalar asmana. Baba Araş toyda aydım aydanna. Aydımsız bolmasın adamlan uyi. Aydın bilen başlalığını yeni bugünkü toy deyip gelin sözünü avat aydıma saza senat ustadlarına geçirelim. Mehmanlar dinlen, lezzet alın. Marhamat. Rahmat akam. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, eldoshlar, hammangizlar xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovimizga baxt tilab qo'yamiz. Qariyada akamizga kuyov muborak bo'lsin. Xudolara kelin muborak bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun azizlar, yaxshilab dam olinglar. Marhamat. Akam to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Seni hamma hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbing azor beraman. Xasta bo'lib qolsang gar aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma jonim, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek Bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman azizam. La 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 la. Seni hatto o'zgalar o'zimdan ham qizg'onib ko'rsam deyman seni har kun yuragim yonib. Gohida men o'zim rost so'zlardan ham tonib, kasal bo'lma iltimos, yig'layman sensiz qolib. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman azizam. La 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 la. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman azizam. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib qolaman. Sensiz men zor bo'laman, senga men xor bo'laman azizam. La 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 la. Sevgi qo'shiqlari bilan davom ettiramiz. Azizlar, yaxshilab dam olinglar. Yaxshigina kayfiyat tilab qo'yamiz. Tomodalar yashasinlar, ha? Qaro qoshu ko'zing shakar misol shirin so'zing, jonona deb ishvalaring fidoyingman. tanho sening. Buncha qaro qoshu ko'zing shakar misol shirin so'zing. Jon oladi ishvalaring, fidoyingman tanho sening. Qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch. Shahlo ko'zingga boqaman, yosh qalbingga o't yoqaman. Shahlo ko'zingga boqaman, yosh qalbingga o't yoqaman. Oqarsa-da telba soching, seni derman qora sochim. Oqarsa-da tilda soching, seni derman qora sochim. Qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch. Qodir boshing qush qanoting, siluv kabi belda soching. Hofiz ko'nglim rom qilgani, omon bo'lsin aziz boshing. Hofiz ko'nglim rom qilgani, omon bo'lsin aziz boshing. Hofiz ko'nglim rom qilgani, omon bo'lsin aziz boshing. Qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch, qora soch. Davom ettiramiz. Marhamat. Sevgi qo'shiqlar. Gelin kuyov baxtli bo'linglar. Mana yana seni deya ishq sharobin ichdi bu yurak. Mana yana nima qilay, o'z o'rnidan ko'chdi bu yurak. Ishonaver sendan o'zga, hammasidan kechdi bu yurak. U degani unga faqat Va tobat birgina sen kerak, sen sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yeah. La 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 la. Sensizlikda ko'r holim xarob. Mana yana ichkim keldi qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Vay vay vay. Marhamat azizlar. Shu yerda Emintoy qor yog'di akamiz talablarga bino chiroyli qo'shig'imiz. Yakasına bağılışka cehek çekip libam. Ay gün bilinsin salamlaşya müşkündeki libamına. Meşhur nare gül avısı ağaltına bal ovası. Hayırlıdır tez Sabasıca Topuz kakıp lebabıma Hayırlıdır ter sabasıca Topuz kakıp lebabıma. Çoban sen coş ilhamını çaldıydığın şirin dane, şirin dane. Yağlandırıp çölü komu Gülye söki libabıma. Yağlandırıp çölü komu Gülye söki lebabıma. La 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 la. Nasıl afat olay bana olsun. Nerede bolsan güzel mekan, yüreğimden sana bakar. Nerede bolsan güzel mekan, yüreğimden ey sana bakan, sana bakan. Ceyhunumda damar hem kan, kandık akıp lebabıma. Ceyhunumda damar hem kan, kandık akıp lebabıma. Dorkunluya cevher çırak, koydum cennet hıridara. Dorkunluya cevher çırak, koydum cennet hıridara. Hıridara, hıridara. Cahan aşık şul diyara, şelpe kakı lebabıma. Dünyam aşık şul diyara, şelpe kakı lebabıma. Ey yarasa son Leb yakane, ama ver ya hizmetli boyum. Ey gelinler dostlarım, mehman bolun lebabıma. Gelinler dostlarım, mehman bolun lebabıma. Mehman bolun lebabıma. Gelinler mehman bolun lebabıma. Rahmat. Yana bir bora gelin kuyovga baxt tilab qo'yamiz. Farhad aka, kuyov muborak bo'lsin, xudolarga gelin muborak bo'lsin. Endi salgina shoh qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Yuragida o'ti bor yigitlar, qizlar bemalol davraga marhamat. Ben senden bir adım öteye bile gidemem. Sevda bu, başka bir şey diyemem. Her sabahta bir aşık uyanıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Dünyada başka bir şey dilemem. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Ağlamaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Gece gece seni göresim geliyor. Ağlamaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Keşke bu kalbim daha olsa. Biraz daha sevsem seni. Öyle aşığım, öyle deli, öyle seni yok evveli. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öpe öpe öldüresim geliyor. Oradan buradan. Ben senden bir adım öteye bile gidemem. Davom ettiramiz. Erkam seni erkalayin, qochmagil. Suluvsan-ki sirlaring ko'p ochmagil. Erkam seni erkalayin, qochmagil. Suluvsan-ki sirlaring ko'p ochmagil. Jilva bilan boqishlaring jonim oldi, jon oldi. Ko'rib kiprik qoqishlaring yuragimga o't soldi. Qizg'aldog'im kelindi, yor jonim sen endi. Komila qiz komila, dil fig'onim sen endi. Qizg'aldog'im kelindi, yor jonim sen endi. Komila qiz komila, dil fig'onim sen endi. Seni erkalayin, qochmagil. Suluvsan-ki sirlaringni ko'p ochmagil. Erkam seni erkalayin, qochmagil. Suluvsan-ki sirlaringni ko'p ochmagil. Binafshadek sendin, yaralgansan mehrdan. Qo'shig'im sal kechikdi, ranjimagin o'zimdan. Kamila, dil fig'onim sen endi. Qizg'aldog'im kelindi, yor jonim sen endi. Kamila qiz Kamila, dil fig'onim sen endi. Son 2 Yar canım senindi, Kamile kız Kamile, dil fig'onim senindi. Qizg'aldog'im kelindi, yar canım senindi. Kamile kız Kamile, dil fig'onim senindi. La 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 la. Rahmat. Yana bir bora to'ylar muborak olsun. Gelin kuyov baxti bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat. Babush ming rahmat. Sozandalaringga ham rahmat. Ikki babushga ham rahmat. Ming rahmat. Ovozingizga ovoz, san'atingizga san'at qo'shilsin. Rustamjon, Gulshirin baxtli bo'ling. Allohim, bizlar bugun million gezak aytarmiz baxtli bo'ling deb. O'tiran mehmonlar ham hammasi sizlar uchun duo eder. Allohim qabul etsin. Baxtingizni bersin iloyim. O'g'il qizingizni ham bersin, mol mulkingizni ham, hammasini bersin Allohim. Dilangki yetar, Alloh beradi. Bersin iloyim. Muborak bo'lsin to'ylar. To'yga kelgan mehmonlarga ming rahmat aytamiz. Oyoqlaringizga sog'liq. Sizlar kelib to'y bo'lib o'tiradi. Mehmon kelmasa to'y bo'lmaydi. Shuning uchun eng katta rahmat mehmonlarga, musofirlarimizga tashakkurlar. Oyoqlaringizga sog'liq. 10 ta aydimchi bo'lsin, 20 ta tamada bo'lsin, 50 ta kamerachi bo'lsin, mehmon bo'lmasa hech qaysining keragi yo'q. Shuning uchun eng katta rahmat to'yga kelgan mehmonlarga. Ming rahmat. Allohim qor yog'amdi, dosh yog'amdi farqi yo'q, to'y bo'lsin. To'y bo'lsin, to'y bo'lsin. Yaxshi kun bo'lsin iloyim. Zamonamizdan aylanib keyin restoranlar gumlama. Teşekkürler. Venus düğün salonuna teşekkürler. Bir alkış olsa yanlış olmaydı. Burada çalışan herkesten Allah'ım razı olsun. Elinize ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Masaları bezegen profesyonel ülkelerimizin biri Dilya. Dilya Salatçı'ya, Dilya organizasyon işini yapan ming rahmat aytamiz, eli yüzü dert görmesiyle. Halkımızın rahmetini, duasını eşitip yürüsün. Kameramanlar, Bahtiyarbek, profesyonel yigitlerin biri sostav düzüp, yüksek derecede halka hizmet edip yürüptüler. Sizlere ming rahmat. Profesyonelsiz, Allah'ım gözleyemesiyle. Halkın rahmetini eşitip yürüyün, duasını alıp yürüyün. Karnayçılar var, gelin maşını var, yine hizmet ederler. Hemmenize katta rahmat aytamiz, to'yingizda qaytsin. Yaxshi kuningizda qaytsin Allah'ım. Gelinli olanlara ham gelin mübarek olsun. Giyovli olanlara ham giyov. O bor ekan bitta yarti stollar. Xudoga shukr. Dunyo bozoridagi jillilarga o'xshab o'zimdan o'zim gaplab yuribman-da. Hech kimning ishi yo'q. Gelin taraf, sizlarga giyov mübarek olsun. A giyov tarafa gelin mübarek olsun. O! Ana boshqacha. Ikkisini ham qarindoshlik hech qachon buzilmasin. Atajon aka Lola yenga deb yozilgan, to'g'rimi? Siz Lola yengami? Lola opa, keling bu yerdan. Qaryoqda aka siz ham keling. Men gelin bilan giyov dunyodagi eng aziz, eng yaqin insonlarni davraga chaqiraman. Qaryoqda aka keling. Zakir sen ham kelsang yanlış olmaydi. Kelaver ukam. Şu to'ying sahiplari bular, egalari. Şu günkü günüm gelinli oldular, giyovli oldular. Şunun için ben giyov taraftan gelen köpüsü gelin tarafı tanımaz. Gelin taraftan gelen köpüsü giyo tarafı tanımaz. Şunun için çıkardım beriga. Yani gelinin otası benim dostum. Farabda bir hurmatlanan adam. Ama deryanın sağ kenarında Qarayog'dakani tanımagan yo'q dedik bundan 10 yıl yok. Hazır İstanbul'da bunu tanımagan yo'q. Hamma tanıydı. Rahmat. Adam Xudo berse bere ekan-da. Qarayog'daka mübarek olsun. Vaqtini ko'ring. Bachalarınız akıllı, terbiyeli. Göz değmesin ilahi. Oğlu kızları ham shunday olsun. Hiç kaminiz olmasın. Sizlere gelin kutlu olsun. Ayağı düşümlü, izzatli, hurmatli gelin olsun ilahim. Endi Qarayog'da do'stisi ekan, shuning uchun birinchi so'z berdi demang. Bular qiz baqallar, sizlarga topshiradi. Shuning uchun men Qarayog'da akaga birinchi so'z beraman. Bir dua etsin qizina, arzu aytsin. Aydın aka. Sağ olun sözleriniz için. Benim nima böyle hem ata olarak hem ene olarak öz kızıma hemşe bahtlı olmasını istemem. Yaman güler şundak olsun, beş çağları köp olsun, nesip olsa şoların beşik toylarında oturmak bizlere hemmemize nesip etsin. Tolka kızıma baht dilim ben. Baht, baht, baht. Sağlık bile bile. Ey tamada tamada söz verdiniz bana da uzak ömür, can sağlık dileyerim size de. Amin. Amin. Rahmat. Yaxshi odam bu, yaxshi odam. Qarayog'dagi yaxshi odam. Yaxshi odamligi uchun 4 qizi, bir o'g'li bor. Ha, pardon, 5 qizi, bir o'g'li bor. To'g'rimi? Bir o'g'li bor. Charlie Chaplinda ham bir o'g'li bo'ladi. Vladimir Ilichda ham bir o'g'li bo'ladi. Menda ham bitta o'g'lim bor. Qarayog'dagida ham bitta o'g'li bor. Nima uchun bilamsizlar? Yaxshi odamlar ansat tuxumini ko'paytirmaydi, shuning uchun bilib qo'ying. O'g'li ham yanimda turadi, Zakirjon. 10 ta o'g'ildan hurmati ziyoda. Rahmat ukam. Og'ayning bo'lsa ilohi. Ha, mayli opa yezni nasib bo'lsa qo'shilibsizlar, qo'sha qaranglar, baxtli bo'linglar. O'g'il qizingiz ko'p bo'lsin. Hamisha shunikidak to'ylar bo'lsin. Uyingizlarga hamisha to'y deb boradi nasib bo'lsa. Baxtli bo'linglar. Qarsak chalinglar. Rahmat. Nasib bo'lsa ana shu 5 qizdan bo'lgan farzandlarning hammasining 7 nidoyisi shu yigit bo'ladi. Ilohim shunday ham bo'lgan. Muborak bo'lsin. Ana endi qiz sizlarinki topshirdilar, ana shuncha mehmon shoyat, Alloh shoyat, qizingiz, keldingiz muborak bo'lsin. Hayırlı akşamlar abi. Buyur. Selamun aleyküm. Qori aka mübarek olsun. Qori aka mübarek boşar. Qori aka bisyor یک آدمی بزرگ، یک آدمی که در استانبول آدمی خوب، اما قدر آدم در گرد دسترخوانش جمع کردگی این کاری هر آدم نیست. این خدا دادگی از قاری aka را. بچه فرزند دیگر. رستم جان تبریک باشه. شیرینگل جان تبریک باشه. 4 پیر 4 تکبیر. پدر مادر خسر خوشدامن. احترام خیر و برکت در زندگی همگی. خدا صاحب اولادا شوی، عمری دراز، 5 تا 10 تا اولاد باشن. آمین. ها mendeki 9 oğlu benim. 9 oğlum var. 9 kelinim var. Elhamdülillah. Buna dua varım ki bundan hamaz var. Allahümme Rabbana atina fid dünya haseneten fid. Mübarek olsun. Allahu Ekber. Tebrik. Teşekkürler. Qarayog'da tekkan adam yok dedi. Şonnak dedi. Qarayog'da nes dedi. Tajik. Ha, tamam, teşekkürler. Faraon dilinden başka dil bilinmez. Gelin mübarek olsun. Atacan ağayını, ayağı düşümlü olsun. Hazır tanıştık. Dostumuzun ağayını ekan, muzikan. Gelinizin ayağı düşümlü olsun. Yaxtı yolda ben köp duzunu yedim. Köp duzunu yedim. Bilemem. Halkın izzeti. Köp adamların adı yedim. Salamada bu olmalı şu anda. Bahtiyar olmalı şu anda. Köpsünü tanıyım. Allah'ım ömrünüzü versin. Köp tuz verdiniz, köp pul verdiniz bana. Tağzım sizlere. Rahmet. Gel buraya. Oğlum Rüstemcan, gelinim Gülşire, canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun, bahtlı olunlar. En yaman günün şuntek olsun. Bir tek kızım vardı öyle, ana ikinci oldu. Allah'ın izini bilen beçe geceleri konuşmaya nasip etsin. Bahtlı olunlar. Amin. Amin ilahi. Uzaktan yakın gelen mehmanlara hoş geldinizler, şifa getirdinizler, afiyet olsun, yev içi oturmaya nasip etsin. Allah razı olsun. Abdujan ağayına ming rahmat. O'rgatib turibsiz a. Shu hammamiz ham 50 dan o'tandan so'ng xotini gapini eshitib birimizda ana shunaqa. Kelin muborak bo'lsin, o'zingiz o'xshasin kelingiz ham. Ayding. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Xoş geldingizlar. Oğlum Rüstemcan, kızım Gülşirin, bahtlı bolunlar inşallah. Bahtlı bolunlar, nasip bolsa nevarlaring to'yinda ham shunday katta to'ylarda mehmonlarni chaqirib, shunday o'tirib yeb ichmak nasib etsin inshaalloh. Mehmonlar xush kelibsizlar. Xudolar, rahmat sizlarga ham bakan qizingiz uchun. Katta rahmat. Nasib bo'lsa inshaalloh xudochilik, ming yilchilik güler yüzleriniz solmasin. Xush kelibsizlar, rahmat. Qarayog'dagi Abuşni to'ylarda qiz taraf bir to'lg'inib yig'ilajak bo'ladi da, bugun o'g'lon taraf paroxatchilikmi? Bir o'g'il bor. Men sizga yangi aytdim. Muborak bo'lsin. Qarayog'dagi qimmat qo'yan bo'lsa aydin. Normal, normal. O'zimning og'aynim tek hazil edaman da shuning uchun. Şu iki kudanın kudaçılığı ming elçilik olsun diye rosa bir qarsek çalıyorlar. Rahmat deymiz, mübarek olsun toylaringiz. Ağayni ming rahmat. Zakircan ömrünü bersin ekan. Hey! Ina! Bak hey! Aynen! Hey! Rahmat. Voy Arturcan. Uzaqlaqani. Şu yaşıma girip ikki adam bolup bir maşın sürenini gördüm. İkki adam bolup bir tank sürenini gördüm. Toka ikki adam bolup bir blok çalanını birinci gece görüşümde. Ming rahmat, zaten zor çaldınız la. Ming rahmat, Silabcan Artur. Mehmonlar tans edecek köp. Doğru mu? Ey Xudo, menden irib duran ekaningizlardan Allah. Hammangisi davraga tansi chaqiramiz. Gelin bilan kuyov ham chiqsin. O'ynamagan qalmasin. To'yda tans etmeli. To'yda tans etmek ayıp emas, o'tirib ustidan g'iybat etmek ayıp. Hammangisi tansi chaqiramiz, yurakda o'ti borlar. Bobishjon, jo'shib davramiz davom etsin. Marhamat. Qani ketdik? Hammamiz davraga marhamat. Güzeldi, aklım hayran. Gördüm ona, buldum perişan, buldum perişan. Ne kazandı, ko'zi jayron. Qayrilib boqsa, asta men tomon, asta men tomon. Ketdik ey! Oh pari pari, shu pari pari, kimning dilbari? Yori bormi, zori bormi, ko'ngilida balki. To'ylar muborak bo'lsin do'stlar. Rahmat. Yashang! Oh pari pari, shu pari pari, kimning dilbari? Yori bormi, zori bormi, ko'ngilida balki. O'zim Majnunman, bo'lsa o'laylik. Oshiq yurak ishq deb xalak, duch keldi oxir men kutgan malak. Baxtimdan darak hijron bekor, dil umidvor, o'ziga tanho bo'lsam o'zim yor, ayra baxtiyor. Ay bari bari shu bari bari kimning dilbari, yori bormi zori bormi ko'ngilda balki, o'zim majnunman bo'lsa o'laylik. Ay bu bari bari shu bari bari kimning dilbari, yori bormi zori bormi ko'ngilda balki, o'zim majnunman bo'lsa o'laylik. Whoa! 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 Kimning dilbari, yori bo'lay zori bo'lay ko'nglida balki, o'zim majnunman bo'lsa o'laylik. Ay bu bari bari shu bari bari kimning dilbari, yori bo'lay zori bo'lay ko'nglida balki, o'zim majnunman bo'lsa o'laylik. O'sa qani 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 ya. Gün gelir bu dertler biter gider, Sabrele yarım benim sabrele, arzu dileğimiz olmaz kader, hoş günler ömür karşıda hele, üzülse umut yürek üzüler, sabrele canım benim sabrele, baktığımız tane yüzümüze güler, başlayar hoş hayatından bile. Kuyov balamız oynasın ha. Sağ sağ. Hayatın çok çetin anları var, yolunun eniş yokuşları var, soyuğu boranlar karı var, her kışın sonunda bir baharı var. Hayatın çok çetin anları var, yolunun eniş yokuşları var, soyuğu boranlar karı var, her kışın sonunda bir baharı var. Sevgidir nurlu umut yolumuz, dikanlı olsa da sağ solumuz, hayat oyunundaki rolumuz, alışan iki aşık sonumuz. Biraz da sabrele canım benim, karşıda senle güzel günlerim, arzularım çok inanım benim, sana bağlı bütün ümitlerim. Biraz da sabrele canım benim, karşıda senle güzel günlerim, arzularım çok inanım benim, sana bağlı bütün ümitlerim. Yaşa yaşa. Vay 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 vay. Belədir qış dalınca yaz olar, pis günün ömrü dediler az olar, durular sular bulanmaz olar, qara günler ah bembeyaz olar. Ah belədir qış dalınca yaz olar, pis günün ömrü dediler az olar, durular sular bulanmaz olar, qara günler ah bembeyaz olar. Bu hayat mənəlidir değil boş, manzil hoş olar niyetimiz hoş, gönlümüz olsa eşk ile sarhoş, geçecek erge ellerimiz hoş. Biraz da sabrele canım benim, karşıda senle güzel günlerim, arzularım çok inanım benim, sana bağlı bütün ömürlerim. Biraz da sabrele canım benim, karşıda senle güzel günlerim, arzularım çok inanım benim, sana bağlı bütün ömürlerim. muborak, to'ylarimiz muborak, muborak to'y muborak, to'ylarimiz muborak. Bugun shadiyonli kunda yaxshi to'ylar muborak. Bugun shadiyonli kunda gelin to'ylar muborak. Voy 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 voy. Yaşa yaşa, to'ylar muborak olsun. Rahmat. Opajon to'ylar muborak bo'lsin. To'ya kelar qari yosh, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat do'stlar. Ay o'ynasinlar, yaynasinlar, yana to'ylar muborak. O'ynab o'ynab to'ymasinlar, o'yinli to'ylar muborak. Muborak to'y muborak, to'ylarimiz muborak. Muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Bugun shadiyonli kunda yaxshi to'ylar muborak. Bugun shadiyonli kunda gelin to'ylar muborak. Ahey, so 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 so. Qani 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 qani. Çal sazıyla, yangrat kiravazıyla. Sazanda çal sazıyla, yangrat kiravazıyla. Oynasınlar, yaynasınlar, mana to'ylar muborak. Oynab oynab to'ymasinlar, o'yinli to'ylar muborak. Muborak to'y muborak, to'ylarimiz muborak. Muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Bugun shadiyonli kunda yaxshi to'ylar muborak. Bugun shadiyonli kunda katta to'ylar muborak. Saçlarını yayıp şu kız gelir, labi bol gözleri kırmızı gelir. Saçlarını yayıp şu kız gelir, labi bol gözleri kırmızı gelir. Ahay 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 ahay. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bazen altın aydın rengin oyuna. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bazen altın aydın rengin oyuna. Hıylaların yapıp lütfu koluna, kalbim dağlar şu kız gelir. Hıylaların yapıp lütfu koluna, kalbim dağlar şu kız gelir. Saçlarını yayıp şu kız gelir, labi bol gözleri kırmızı gelir. Saçlarını yayıp şu kız gelir, labi bol gözleri kırmızı gelir.